keng jamoatchilik o'rtasida bir bahs paydo bo'ldi. Lotin va kiril alifbosi va uni qaysi biriga o'tish bo'yicha bahs ketyapti. Siz xalq ta'limi vaziri sifatida sizni pozitsiyangiz qanday? Umuman bu mavzu uzoq yillardan beri odamlar o'rtasida mana shunday bir tafovutni keltirib chiqizadi. Ya'ni yoshi kattalar Kirillni so'raydi, Yangi avlod. yangi avlod Lotinni so'raydi. Buni o'zini davri bor, o'zini zamoni talabi bor. Men xalq ta'limi vaziri sifatida agar aytadigan bo'lsam, lotin alibbosi bu bizda bolalarimiz uchun chet tilini o'qishi uchun juda qulay keladigan alibbo hisoblanadi. Va agar e'tibor bergan bo'lsangiz, qo'shni davlatlarimiz ham sekin-sekin lotin alibbosiga o'tib borishyapti. Ana shu nuqtai nazardan olib qaraydigan bo'lsak, mana o'zimni shaxsiy pozitsiyam mana shu lotin alibbosi orqali biz ta'lim jarayonlarini olib borsak, o'ylaymanki, yana qandaydir davrlarga bo'linib ketmaymiz. Hozir juda katta bir davr, 20 yildan ortiq mana shu lotin Yo'lni bosib alibbosi o'tgan yani. o'tilingan bo'lsa, hozir butun maktablarda, kollejlarda, oliy ta'lim muassasalarida bemalol bolalarimiz lotin alibbosida yozadi va o'qiy oladi. Men o'zim mana Kirill alibbosida o'qiganman. Lekin bemalol lotin alibbosida ham o'qiy olaman. Men o'ylaymanki, agar inson harakat qilsa, bu narsani o'rganib oladi.